Assalomu alaykum. Quyosh yurtining qalbi quyosh insonlari. Yaxshimisizlar? Mana hozir chiqishimga sababchi bo'lgan bir narsa borki, bu Namangan viloyatidagi gaz tarmog'i rahbarlari haqida. Ya'ni hozir bizga bir murojaat bo'ldi. Tadbirkorlarning ogohlantirmasdan turib gazlari uzilyapti ekanda. Novoylarni ko'pincha shu bilasizlar, Pervar yo'lida ko'pchilik non yopishadi, shu bilan tirichilik qilishadi. Ogallantirmasdan uziyapti ekan. Ko'pchilik misolida 5 qop, 10 qop xamir qilib qo'yganda, uni nimada yopadi? Savol. Endi o'tinlari bor deydi, boshqa deydi. O'tinlarim tugab bo'lgan. O'tgan bir hafta ichida uzildi bu. Bir hafta, ya'ni 7 kun gaz bo'lmadi. Odamlar o'tinga non yopishdi, non qilishdi. Men hozir aytmoqchimanki, hurmatli o'sha yerda turgan Namangan viloyat hokimi Shavkatjon Abdurazoqov, sizga murojaat qilishga majbur bo'lyapman-da, hamda O'zstrangaz rahbarlariga murojaat qilmoqchiman, hudud gaz rahbariga murojaat qilmoqchiman, hamda energetika vaziriga murojaat qilmoqchiman. Baraka topkurlar, kuni kecha prezident tadbirkor bilan uchrashdi, tadbirkorlarga yordam bergin deyapti. Sizlar maqsadlaring nima? Prezidentga qarshi chiqishmi? Prezidentni gaplarini bajarmaslikmi? Nima bu sizni maqsadlaring? Maqsadlaring bu tadbirkorlarni sindirishmi? Nima maqsadlaring? Mana hozir shu yerda tog'da o'sha yerda odamlarga non qilyapti. Odamlarga Qo'qon patiri, shu patir nonlar bilan xizmat ko'rsatadi odamlar. Qo'lida 50-60 ta ishchilari bor odamlarda. Shu yerda Imron patir, Shezod patir deganlar bor. Uzib, ogohlantirmasdan uzib qo'yibdi. Qaranglar bunday qilib. Nima sizlar prezident siyosatiga qarshimisizlar, hurmatli hokimlar, vazirlar, gaz tarmog'i rahbarlari? Hozir men bu masala bo'yicha bosh vazirga ham boraman hozir, vazirlar mahkamasiga ham boraman hozir. Bu masala bo'yicha. Har bitta murojaatlar kuni kecha Sherzod Asadov aytdi. Har bitta chiqqan, matbuotda chiqqan, internetda chiqqanlar bir sochli rahbariga yetib borish kerak dedi. Hudud gaz rahbariga, viloyat hokimiga, Namangan viloyat hokimiga, energetika vaziriga shu gapni yetib borsin. Xalqni muncha qiynasizlar, tadbirkorlarni muncha qiynasizlar. Prezidentning gaplari sizlarga yetib bormayaptimi? Prezident gaplarini inobatga olmayapsizlarmi? Demak, sizlar prezident komandasi emassizlar. Gazni yoqib beringlar xalqnikini. Bitta joyda 10 qop un qilingan bo'lsa, 100 ta odamda qancha bo'lib ketadi u? 10 tada qancha bo'lib ketadi? Ular bo'lib ketadi-ku. Shunday asoslantirgan javob kutaman, bugun ulaylar gazlarini. Hozir ulaylar gazlarini. Qo'ng'iroq qilsa olmaydi birontasi. Namangan viloyati hudud gazi rahbariga qo'ng'iroq qilyapman, olmayapti u. O'tkirbekka qo'ng'iroq boshingizga olmayapti. Tadbirda yurgan deyapti, tadbirdagilarga qo'ng'iroq qilyapman, olmayapti, telefonni qo'yib o'chirib qo'yapti. Bu nima degan narsa bu? Biz kimga aytamiz dardimizni? Bizga aytgan dardlarni biz kimga aytamiz? Kim eshitadi biz dardimizni? Hozirroq tadbirkorlardan uzr so'ranglar hammasi. Bor, bizdan uzr so'rasin. Uzradigan bo'lsa, oldin ogohlantirish kerak. Qonun hamma uchun barobar. Prezidentni gapini qilmayotgan odamlar prezident bilan ishlash haqqi yo'q. Biz bo'lmasa yana qaytamiz hozir.